uşak dam kadamlar bilan. Vay. Bağırsak vay. Vay. Bağırsak. Agar bu yerda o'simliklar bo'lsa, demak havo ham bor. Agar havo bo'lsa, hayot ham bo'ladi. Voy voy, chidayolmayman. Voy tavba. Havoni ham idishga yig'ishar ekanman. Oy, qiziq-ku. Nega bu yerda osilib turibsan? Osilgim keldi, osilib turibman. Senga nima? Bilasanmi, men kimman? Senmi? Ishimni bitirib olay. Havoni tekshirib ko'raman-da. Keyin sen bilan shug'ullanaman. Sen meni topilmamsan. Kim? Men seni topilmang. Endi o'zingdan ko'r. Hey! Meni ismim Yulduzcha. Hola, Yulduzcha emish. G'alati og'a ekan. Qat og'a ham ajoyib. Juda ham sirg'anch ekanman. Voy! Voy, voy! Voy! Mana bu men bob ekan. Aha, mana senga yaramas qaraqcha. Janob Jonsonni suyukli nokini nega uzding, ha? Mana senga. Mana! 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 Quloq soling, bu qanaqasi, nega supurgi bilan urasiz, ha? Voy, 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 nega uryapsiz? Mana, qarang. Hozir yana o'sib chiqadi. Janob Klaus, buni qarang, uzishga jur'at qildi. Nokim, meni nokimni, ha? Salomlar bo'lsin. Sizni yerning vakili qutlaydi. Hozir seni shunday o'ynataykki, ushlaylar uni. U nokimni yeb qo'ydi. Voy, voy. Voy, sen qayerga qarayapsan? Bu yaramas meni nokimni sindirdi. Meni nokim. Mendan osonlikcha qutulib bo'lsan. Hali seni shunday o'ynataykki. Ha, soluna. Qoyin. Yana. Og'rimayotganmikin? Balki og'riyotgandir. Voy. Axir u o'z ulushini olyapti. Voy. Ulushini? Balki ular ko'kargan joylarini shunday deyishar. O'g'aychal, yana nima istaysiz? Borni olib kelavering. Qorinni to'ydiraman-da, keyin bog'irsoqni qidiraman. Qay
yerda bo'lmasin, ovqatlanish yoqimli mashg'ulot. Sayyoralar har xil, lekin mashg'ulot bir xil. Minnatdorman, endi do'stimni izlashga ketdim. Kechirasiz, pul haqida unutdingiz. Nima haqida? Pulni to'lashni. Qanaqa pul haqida do'stim? Nima desam ekan, bu so'zni birinchi marta eshityapman. Birinchi marta eshityapsan? Politsiya haqida-chi, a? Voy, voy. Mana endi eshitasan. Ana, yana bittasini joylashdi. Joylashgani yo'q. Tashlab yuborishdi. Senda santik bormi? Menimcha, hamma yog'im santik. Tentak, cho'ntagingdan qidir. Meni tentak deya ko'rma, bo'lmasa yeb qolasan. Ha, mana shunday. Ha. Og'ayni, tentak bo'lmay kimsan? Santiklaring ko'p bo'lsa, nega qamoqqa tushasan? Santik nima o'zi? Buni qaraylar, osmondan tushganga o'xshaydi. Mana ular, santiklar. Uch ketdi. Isming nima? Bilmas voy. Voy. Og'aynilar, bunday iflos narsani qanday yey olasizlar? Nima, sen yaxshisi qayerdaligini bilasanmi? Albatta. Men uchib kelgan sayyorada. Gullar shahrida. Mana bunday olmalar. Kattaligi 2 qavatli uydek tarvuzlar o'sadi. Ha, voy rostan a? Har ehtimolga qarshi sizga ularning urug'laridan olib keldik. Sizlarda ham o'sinda. Bizni laqillatyapti. Bir uraman, aldamaydigan bo'lasan. Qani shlyapani cho'z. Yo, shlyapa meniki bo'ladi. Meniki. Bu meni shlyapa. Zoluna. Ha, o'chir ovozingni, tentak. O'zing tentak. Mana senga. Demak, sen bilmasvoy ekanligini tasdiqlaysan. Men yer kurrasidan uchib keldim. Azizim, hamma shunday deydi. Roslan, tovonlaringni juftla. Aha, men kimligingni juda yaxshi bilaman. Chunki o'zim sizga aytdim. Qo'ysang-chi. Hech ham uning ishi emas. Jinoyatchilar o'z ismlarini o'zgartirib turishini yaxshi ko'rishadi. Mana masalan sen, bugun bilmas voysan, ertaga yengmas voysan, inningga yana qandaydir shayton voysan. Nima deyapsan? Meni inspektor Miglim deyishadi. Figlim. Figlim emas, Miglim. Jinoyatchi zoti borki, meni ko'rsa qaltiraydi. Bir roke. Hosh, hosh, burning. Quloqlaring. Ko'zlaring. Menga qarang. Men samoviy sayohatchiman. Sen bosqinchi zamburug'san. Kimman? Mashhur bosqinchi o'g'risan. Sen 33 ta bankni, 147 ta do'konni o'margansan. Voy. Ha, 322 marta ovqatlanib bir tiyin ham to'lamagansan. Ha. Men bu yerga uchib sizga. Uchib nihoyat yetib kelding. Aqlli tuyg'u to'g'rimi? Sizning ishingiz oy politsiyasi qo'lida. Janoblar, bu sizga hazil gap emas. Thank you.
Şile ben işle. Ehtiyat kıl. Bu mesela bir zümde tentekler oralığı çüp olasın. Hayır, yerge çüyaman. Keyrek demen. Ayçi, o işe uruyun kanı. Menge etişlerçe bizde bitti katta nok klonsunu bağıdı o sarken. Teyek ha, ne onu yap koydum. Ona karaya zor sanki. Men ismim Mix. Sen Miga deb chaqirsang ham bo'ladi. Urug'lar o'sha men uchib kelgan raketaning ichida. Jim. Hozircha bu haqida hech kimga og'izcha ko'rma. Qimirla. Senga baribir ishonishmaydi. Ishini pachavasini chiqarganing qoladi. İşini aqli bilan qilish kerak. Senga bir ishonchli mittvoyni manzilini beraman. Chiqishing bilan to'g'ri uni yoniga borasan, u senga boshpana beradi. Menga qara. O'zini nima uchun qamalgansan? Avval men ovqat uchun bu santiklarni bermadim. Keyin birdan men o'sha zamburug' ekanligim ma'lum bo'lib qoldi. Nima? Zamburug'? Zamburug' qo'lga tushdi. Yana pulimga nashr qilinayotgan siz tahrir qilayotgan gazetada go'yoki meni zavodlarim bizni jonajon oy shahrimizni havosini buzayotgani haqida ahmoqona maqolani kim chop etishga jur'at etdi? Kim? Bu kechirib bo'lmas xato. Men tamam bo'ldim, janob. Ishoning, tajribasiz jurnalist xato qildi. Ha. Shunday. Siz hali ham meni gazetamda muharrir bo'lib qolmoqchimisiz? Meni kechiring, janob, kechiring. Bu gunoh qorayni o'chir va boshqa muharririyatga yaqinlasha ko'rma. Men faqat havo toza bo'lishini xohlagandim. Joyiga qo'y. Bu seni farosatsizliging uchun jarima bo'ladi. Menda bor shu. Hech narsa bo'lmagan deb hisoblayver. Официальное опровержение сообщения «Лунной газеты» о том, что заводы господина Спруца якобы не совсем положительно влияют на состояние атмосферы. Это безусловная ложь. Мы поздравляем господина Спруца и выражаем ему глубокое уважение. Jam. Yaxshi, Grizel. Meni gazetamda muharrir bo'lib qolishingizni o'ylab ko'raman. А теперь сенсационный прямой репортаж. Включаем камеру из камеры. Извините, из камеры центральной тюрьмы. И здесь происходит опознание знаменитого бандита и налетчика по кличке Мухомор. Сейчас другой, не менее известный вор и мошенник по кличке Красавчик должен будет опознать своего шефа. Итак, очная ставка. Yıldızca.
Kölgeli ban. Pşu. Qayerdaligimni bilasan-ku. Eslatdim. Sen janob Klonsning bog'idagi qo'riqchisan. Nima? Men qo'riqchiman. Axir men skafandrda edim. Skafandrda? Uni qaraydi. Axir men samoviy sayohatchiman. Biz bo'g'irsoqboy bilan sizga urug' sovg'a qilishga uchib kelgandik. Siz bo'lsangiz bo'g'irsoqboy bilan. Ishonmasang, undan nari o't. Xo'p. Xayr, bo'g'irsoqboyga salom ayt. Xayr. Bo'g'irsoq. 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 Bu men, bilmas voyma. Постой же, котик. Перестаньте меня. To'xta sen. Meni kuzatishni bas qiling. Bas qiling, bo'lmasa kerakli joyga xabar qilaman. Sizni o'sha kerakli joyga qamab qo'yishadi. Yo'q qal bu yerdan, bekorchi. Unda pul yo'q. Hoziroq bu yerdan qorangda o'chir. O seni haydadı mı? Özüm kettim. Hoş, bo'g'irsoqqa salom aytdingmi? Ha? Yok. Bizni Telegramda O'zbek multfilm manzili orqali topishingiz mumkin. Unutmang, biz doim oldindamiz. Shunday qilib, boshqa sayyoradan uchib keldingmi? Ha, albatta. Qayerga desang, hatto quyoshga ham uchib borishim mumkin. Juda qiziq, qoyil. Olib qochish kerasiz deykansan. Yordamchilarim bor. Vintik, Shpuntik va Blagon degan. Qo'li gul ustalari boshlari yaxshi ishlamaydi-da. Hammasini ularga ko'rsatish, tushuntirish kerak. Ular menga shunday raketa o'ylab topgunki, unda og'ayni oyga uchish mumkin bo'lsin deyishdi. Sen nima? Bilmas voy. Bilmas voy? Gap bunday. Sen menga yordam berasan. Nima qilishim kerak? Hech nima. Qanaqasiga hech nima. Shunday hech narsa qilmaysan. Meni shu yerda kut, tezda qaytaman. Bizni chorlar g'aroyib orol, o'xshash yo'q, ajoyib asl. G'am tashvishsiz yashaysan bunda 10, 20, hattoki 100 yil. To'yib o'yna, to'yib quvnagil. Xo'p. Qo'shiq ayt, xo'p raqsga tush. Shodu quvnoq yayragil bunda, kunlar o'tar, shundoq shirin, xush. Ne istesen bunda muhayyo, samolar ham o'xshar yaqinga, nodonlar ham donodek bunda, hazil gap ham o'xshaydi chinga. Xohla o'yna, xohla kuylagil,
Xoh qo'shiq ayt, xoh raqsga tur. Shodu quvnoq, yayragil bunda, kunlar o'tar, shundoq shirin xush. Oy netşer bizni har xil navoga savurmaymiz, lekin pulni havoga. Shu osmonning ichidami sahnida pishirilgan ne'matlarning taxtida. Demak sen barchaga hurmatli va e'zozli janob Sirutening o'sha kimyo zavodini nazarda tutgansan. Foyda keltirmaydi, debsan. Hozirroq meni qo'loyog'im bo'shatinglar. Bo'lmasa so'roqlaringizga javob bermayman. Bo'shatinglar uni. Ovsarlar, ushlanglar. Yaramasını darhol ushlash kerak. Ana u yoqqa qochdi.